Metanga aksiya so'raganlar uchun eksklyuziv обзор ni qilib o'tamiz. 90 talik gaz ballon original jihozlari bilan, 4 поколение, 4 million 200 ming so'mga programma, прошивка lar bilan qilib beramiz. Avtomat korobka bo'ladigan bo'lsa, programma, прошивка, motor, korobka hammasi ichida bo'ladi. Qo'yilgan jihozlarimiz Alex Optima Pico блок управления si установка qilindi, original Polshani. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshani hisoblanadi. Farsunkamiz original 01, Polshada ishlab chiqarilgan farsunkamiz установка qilindi. Original Action kompaniyani X reduktorlari bilan qilib beramiz. Bu komplektatsiyamizga 1 yil garantiyasi bilan qilib beramiz и hamma kafolati ega. 1 yil ichida biron bir запчасть отказ qilgan bo'lsa, yangisiga almashtirib beriladi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Adresimizni eslatib o'tamiz: Sirdaryo viloyati, Guliston shahrida joylashgan. Batafsil ma'lumot va aniq lokatsiyani Telegramdagi mana shu pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin, do'stlar.